Muhosaba. Men keldim yana. Yana men. Yana siz anaqa ultra ingliz tilini o'rganyapti, aka. Xo'sh. Ya, endi shu aytib yuribman yangiliklardan. Meni qonimda jadidlar bor. Endi yaqindagi yumorlar tushunishni boshlaydi yaxshi. Ya, Azik akani ora-orada chaqirib turaylik. Oxirgi videoda yomon kommentlar bo'ldida. Ultra ixa bo'lib qolibdi deydi. Azik ultra bo'lib qolibdi bu videoda deydi. O'rin almashib ketdi. Siz qayerlarga borib keldingiz, aka? Sir bor. Dunyoni kezib yubordingiz, aka, 25-yil. Dunyo bo'ylab 80 kun deydi-ku. Dunyoni 80 kunda aylanmoq kerak. Ispaniya, Italiya, Turkiya, Islandiya, Braziliya, Yaponiya, Afrika, Mavrikiy, Indiya. 11 ta davlatga bordingizda endi, tanka. Ha. Bittasiga ham biz. Bizsiz. Ana endi mana shu yerda pux deyibsan ikkaloving. Ha. Tailandga senlarni ham olib ketdim. Bir bitta vijdonsiz Aka, qiynalmayapti. aka, 11 tada bitta. biz Tailandga o'zimiz boraverardik. Ha. Mavrikiy olib ketmaysizmi? Вот, Braziliyaga olib ketmaysizmi? Yaponiyagami? Ifloslar bu kamerani yo'q mana ishlayapti. Umuman gapirmadik. Jim o'tirdida hozirda kamera yoqing, kamera yoqing, kamera yoqing dedi. Yoqishim bilan mana shu ahvol qara. Man nimaga kelaman bilasizlar? Mana shu kamerani oldida gapira olmayman. Xolos. Dardim ichimda. Shunaqa do'stlar, o'zinglar yaxshimisizlar? Yangi yil shukuhi deydimi? Tanka aytdilar, O'rizorga boraylik, orqaga dekoratsiyalar qilaylik dedilar. Biz do'ppilar qani? Biz yo'q dedik. Tepada. Mana bitta olib kelib qo'ysam bo'ladi. Yana do'ppi. Siz yaxshi odam bilasiz. Yo'q, anaqa almashtiradi, bir kishi anaqa bo'lishi kerak, to'g'ri. Bitta yomon bo'lishi kerak baribir. Albatta, bu safar o'zi hozirdan уже layklar bosib qo'yaveringlar, chunki aniq bilamiz, xudo xohlasa kayfiyatinglar ko'taramiz, chunki oldinda yaxshi yumorlar bor, juda ham zo'r, pok yumorlar terib qo'yganmiz. Qariyb 2 oy bo'libdi платный kanalni boshlaganimizga. Albatta. Hali obuna bo'lganingiz yo'q. Uyalish kerak. Bu yerda obuna bo'lganlar 7 ta eksklyuziv videoga ega bo'lyapti. Har oy. Siz qolib ketyapsiz. Men to'g'risini aytaymi? U chiqmaydi u. Baby, you got something in your nose. YouTube'ga chiqmaydi u videolar. Da. O'ylamanglar bir kun chiqib qolar deb. Yo'q. Ha. O'sha yerda qolib, o'sha yerda ko'milib ketadi. U yerdan u kun ko'chirib olib chiqa olmaydi ham uni. Ha, O'tinglar bundoq bir ko'ringlar. Zo'r gapim bor. Реально men o'sha kanalda borman. Hamma reaksiyada ham yo'qman u. Реально maza qilyapman lekin. Oyiga atiga 29 ming so'm. 29 ming so'm bu. Bitta videoga 4 000, 4,5 ming so'mdan to'g'ri kelar ekan. Bor yo'g'i. 7 ta video. Ha, yo'q, ha, har bitta 29 mingga videoga. To'g'ri. 4 ming, ey. 100 ming ham emas. Shame, uyaling, bro. Men uyalib qizarib ketdim mana. 3 ta dona пирожка ni puli. Ol! San Olasan, san, ol! olasan. Hazil albatta, do'stlar, u yoqda juda ham zo'r videolar bor, эксклюзивный. Albatta o'tib ko'rsanglar, umuman afsuslanmaysizlar, xudo xohlasa. Xo'p, akalar, boshlashimizdan oldin har doimgidek yegani, ichgani bu narsa olib Olib kelib olaversin, unaqa narsalar yo'q. Keyin yana bundan oldin Pista Show chiqqan YouTube'ga, menimcha ko'pchilik rekida chiqmadi nimagadir. Uni albatta ko'rib, o'z fikringlarni kommentariy yozib qo'yinglar. Yangi ko'rsatuv, yangi nafas, yangicha yondashuv. Qaysi blogerni ko'rishni xohlardinglar va qanaqa savollar, mana butun video davomida qanaqa savollar berganmiz, o'sha o'zinglarni yaxshi ko'rgan bir qaysidir blogerlarni qanaqa savol bilan savol berishimizni xohlardinglar, shunaqa narsalarni yozib ketsanglar kommentda, albatta bizga bu yordam bo'ladi. Xullas, akalar, biza sekin boshladik. Komment esdan chiqmasin, obuna bo'lish esdan chiqmasin, layk ketdi. Voy, hech kim e'tibor bermadi. Ha? Faqat manmi deb o'yladim. Birinchi videodan удар bo'ldi. Yomon. Yechib qo'y. Siz loyiq emassiz bunga. Do'ppi kiyishga. Kulib qo'ydingiz. Продано парню в красной футболке. Пройдите, чтобы получить вашу лошадь. Лошадь? Man tushunmadim. Sotildi. Qizil futbolkadagi odam, chetga o'ting, sizni otingizni olib ketishga, o'zingizni otingizni olib ketishga desa, qanaqa otdi? Men ot yutib oldimmi deyapti. Ikkita anaqa turibdi. Voy, bo'ldi endi уже расшифровка. Ya, shuni ham tushunmaydiganlar bor. Bunaqa qaradi, ani buni berib turadi. Ani giftiga. Jidda Do'ppilar. Yo, bo'ldi, tugadi. Og'zini tagiga qani. Ne u? Nima, man bosh urib tashladi, tushunmadim. Boshligini qarang. Нормально, ya? Ha, yaxshi uribsiz. Чётки. Noto'g'ri urdimmi? Man вообще miya shokda. Tushundingiz a? Pirot kerak emas a? Yo, man Tushunmaganlarga перевод qilib bering. Oxirigacha boting. bu yerda ko'r odam qo'rqinchli kitob o'qiyaptimi? Istoriya anaqa. Ужас kitob o'qiyapti ana. Ha. Unaqa bir. Komment qarang. Man birinchi mana bu yozuvni o'qimabman-da deydi. Keyin siz mikrofoningizga qarab turibdi deb o'ylabman. Bitta savol bor-da aka. Qanday ko'r odamlar mana shu qo'rqinchli narsani tasavvur qilib olar ekan? Nega? Bu narsani tasavvur qilish mumkin. Hammani o'zini Ko'rmagan hali. Ko'rmagan, no, biz ham ko'rmasimizdan yoshligimizda ham tush ko'rib yig'lardik, boshqa qilardik. Hech narsani ko'rmasdan turib ham. Fantaziya kuchli narsa-da. Qaysi biri sevgan qizingiz? Bumi? Bumi? Ha, nima edi? Gaplashmoqchi edim. Ikkalasini ham ukasi bo'laman. Men bilan gaplashsangiz bo'lmaydimi? Bu hozir o'zini taklif qildimi yo разбор qilmoqchimi? Разбор. Точно? Men bilan gaplashsangiz bo'lmaydimi deyapti. Taklifga ham o'xshab ketdi. Ha, mana bu yerda yozib o'zini taklif qildi. Vo, mana shu bizdagi gifga ruxsat berib bekor qildi deb. Hamma yoq bo'lib ketdi bor. Amerikaga gif ruxsat berib shunaqa so'kishlar qilishmagan bor. Bizda shunchalik so'kish bo'lib ketdi giflar. Hayotingizda unuta olmaydigan lahza bormi? Men hech qachon bir voqeani unutmayman. Bitta mashinasi Do'stim o'g'irlab yugurib ketishibdi. kelib yig'lab shunday baqirgandi. U o'g'il bola ekan. U ko'z yoshga botgan edi. Shundan keyin Tailandga qaytib bormadik. Nima aka Tailandda nimaga shu? O'rtoqlarim aytadi-da. Tailandga borgansan deydi. Anu ko'cha bor-ku bitta deydi. Ana shu ko'chaga Bangladesh. mashina olib bordi, bir-birini aytadi. Akalar, Hech nima yo'q u. U Yo. Просто aylanib chiqib ketsa ham bo'ladi demoqchi. Ha. Atta vaqt. Bitta anaqa eng zo'ri anaqa bog'larda ping-pong qo'yib qo'yadi-yu, настольный tennis o'ynasanglar ham. Bekor ham. Gapirmagandan keyin bekor gapirdilar. Voy ho. Это боксеры у нас, юные боксеры. Покажи двоечку. Narsa. Hozir yoshlar. Такой нежный, да? Qiynab o'tiradimi o'zini? Evet ya ikhwan, evet g'ad. Evet g'ad. Voy, to'dasi o'tirgan ekan. Ham boshiga yedi bori. Evet g'ad. Evet g'ad. Voy, voy. Voy. Unda ham turmay urdilar maksimalda. O'rtacha o'g'il bo'lsa kerak deb qo'yibdi. Kulib turib shunday. I know you play guitar. Why did you change the song? Bizda lekin. Chiqishga anaqa qilibdi Kim kirsa Amerikada. o'shanga qarab moslab o'ynab tashlayapti. Ding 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 deydi. Ye. Voy. Voy, o'tib Voy, yag'ir yumorni yag'ir podachada berdi. Kezar zo'r anaqa qiladi. Aytaymi-ku? Mayli. Детдомdagi bolaga iPhone подарка qilsa birinchi nima qiladi? Nima kulyapsiz? Просто so'rayapman. Chuqur, chuqur o'yla. Miyaga hech narsa kelmayapti ham, har xil narsa ham kelyapti-da, lekin. Manda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Home degan knopkani bosar ekan. Qarang, yana bitta. Nimaga invalidlar shaxmatni yaxshi ko'radi, bilasizmi? Ot Ha? borligiga. Ot причем? Endi yuradi-yu, yura oladi. Evet, bildi. Yaxshi, Yaxshi, yaxshi. Level up. Yaxshi. O'sish bor, o'sish bor. Yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Ovqating tayyormi? Aytgan hamma narsalaringni olib keldim. Bugun yomon charchadim lekin. Hozir choy damlab oling, keyin ovqat suzib beraman. Ha, bo'ldi, xo'p. Kontrol. O'rtoq, man bormayman, o'zlaring dam olinglaring. G'ulom aka, uylanganingizdan keyin mani esingizdan ham chiqarib yuborsangiz kerak a? Fica de quatro, vem com a xereca. G'ulomjon. Yaxshi. Siz ham bir anaqa, nima deydi, anavi bizni safimizdan-da, mana shu yerda joyingiz. Bir kelsangiz bo'lardi. Ha, kelsalar yaxshi, да. Bir akani qiynash kerak. Вообще ani kutilmagan joyga olib kirib ketdingiz lekin. Yomon chiqdi lekin bor. Uy! Pachaq qilib qo'ydi uni. O'ladi lekin. Yexe. Qiz o'ladi. Noni? Noni o'ldi. Oh, tushdi. Qiz o'ldi. Burchagi bilan uradi. Yo'q. Qo'l bilan ursa. Deydi. Voy. Voy, nokaut qilib qo'ya qoldi. Turishi maza qildi bori. Voy. Miyadagi tomirlar uzilib ketdi. Balki Yo, kallasi yaxshi o'zi ham ishlab qattiq ketadi. urdi-da. Ana bor, agar shu boshiga olma tushmaganda aytsam. Odamlar. Fizika yaratilmasdi nima? Nima bu 500 000 layk? Bilmayman, beg'ubor odam ekanda. Aka, mana shokdalar. Aka, nimani o'ylayapsiz? Mana shu qarab turib qiziqda. Tushunmayman. Siz ham shunaqa qilsangiz 500 ming layk yig'armikin, o'ylanyapsizmi? Hech shunaqa video qilish o'ylab ko'rganmisiz? Bizda shunaqa qilsammi biror kun? Брат kim ekan eng qizig'i? Серьезный odam ekanda, qarang. Odam Basharam ekan. berib turibdi-da. Kim Beazley, former Australian Premier Minister ekan. Australian Premier Ministri. I was acting. I woke up to Something bad about to happen. I was acting. Hop, husband. Erga и сразу adaga. Adaga. Ikkita No. to'rt, bitta to'rt, bittada. Man uchta kompliment ko'ryapman deyapti-da. Uchinchisini ma'nosi deyapti. Nima bor bu yerda uchinchi? Qo'l manimcha. Ha, mana the best D deyapti. Endi D ga har xil anaqalar borda, qofiyalar. Do'st masalasi. O'zbekchasi. Do'st. Doston. Davron deb ketadi. What's your name? P and you Bob. You know that I'm known for the Voy, man, брат u. POB, so they calling you Bob. Stop playing Bob. Mana shu odam publikaga qo'yib qo'ygan joyi bor. Ana oldin qo'shiq aytarmidi? Ha, baqirib. Esingizdan? You don't need a feature. And I'ma be the preacher. Брат, lekin haqiqatda metrolarda aytib yurardi qo'shiq. Nima bo'ldi endi? Ovqat yaxshi emas deyaptimi? Ha. Anaqa food bloger ekan. Issiq ovqat yeyolmas ekan. Spagetti yoqmas ekan. Nima deysiz? Spagetti yaxshi ovqat bo'ldi. Я слишком manga сложно. Римский цифра larda manga слишком сложный. Yo, bu римский emas. Ha. X, Y degan o'g'il bola degani. O'g'il bola, o'g'il bola, o'g'il bola, o'g'il bola, X, X qiz bola. Meditsina shunaqa. Ye, anu kadrni qo'yishni ifloslar. Voy, marraslar. Tushundingizmi? Ha, endi tushundim. No, man X, Y deb ayol erkakni anaqasini aytishini man bilmas ekanman. Ha, yo'q. Endi birinchi marta bilyapman bu narsani. Mana shundan aniqlanadi-da. Hammang bir xil 40 nechdan, 30 nechtadir bo'ladi. Oxirgisi Y bo'lsa, ha, o'g'il bola bo'ladi. Agar XX bo'lsa, qiz bola. Ha, sindrom Daunlarda Voy. ha, bu qo'shilib qoladi, yana bitta qo'shimcha bo'lib qoladi. Mana X, Y dan yana anaqa qilib qoladi. U plyus emasmi? Ha? Yomon, plyus Bu emasmi? yomon-da. Bizda hamma narsa o'zini anaqasi bo'lishi kerak. Ha. Doktorda Ha. nima qilsa ham. Tabobatni foydasini qaraydi, nimaga ishlayotganini. Yumorni tushuntirish, shuni. 8 yil Shuncha o'qigan. yil o'qib, mana shu narsaga yumarlarni ishlayapti. расшифровка qilishga ishlatyapti. Bu butun potensialini. Uydagilar sizni shu maqsadda o'qitishgan. Albatta, albatta. Molni sotib o'qitamiz. Ani joyi bor. Dadam bu videoda ko'rsa Aytg'ila. Voy yarasi. Shuni yoqib. Like qarang onasi. Yo'q. 8,7 million ekan. Yo'q, просто gapi. Келін шай ішіп жатырмыз. Kelin bo'lib. Қане әдемілеп. Ой, көріп жақсы. Rostdan aka bundoq yashirollar shu narsani. Bu avtomatda ketib qoladi, qiz ham ko'p прикол ni ko'rar ekan. Anaqa reaksiya ketib qoladi, qo'li nimagadir. Yaxshi emas, yaxshi emas, yaxshi emas. Voy, Брат, yash yoqmadi bu. Mashina yomon qiladi. Voy! Tushirib. Iloji yo'q bo'ladi hammada ular. Voy, aka, вообще pro ekanda bu. Kontent shunaqa. Yomon, man yomon o'qibman. Ye, jin. Yana baqirib ham qo'yadi iflos. Voy onasi uchun bu yomon qo'rqinchli mana shu narsalarga. Voy, erinmagan mana buni. Xotinida endi. O'ldi. Voy, mana bu, man Boshqasi shunga o'xshabdi, lekin ha. Yo, bu sakramagan edi-yu, lekin biz cho'chib ketdik. Ha. Oteldamidi? Ha, otelda qo'yib qo'ygan ekan. Buni kirganda ko'rmadik aka. Kirib, u bu qilib, ana qilib, tepaga qarabman-da. Bu mashina паук turibdi, mana bunday qilib. Eng qizig'ichi, bu qo'rqdida, aytdi hamda, voy bilan o'yinchoq qo'yib qo'yibdi degandan keyin qarab ham qo'rqdim. Eshitib bo'lib ham qo'rqdimda, qanday? Yo'q, страшный ni qo'yib qo'yibdi-da o'zi. Baribir odam. Voy, maraz. На что он рассчитывал? Rosti, nimaga надеяться qildik, брат? Yaxshi gumon qiling. Водинка ni Balki Туда обратно olasiz, полет. Bitta. В один конец ketdi. В один конец. Ha. Yo, Pendy. Me quedo todo el rato sentado aquí por. Ya. Listo. Sí, ya. Voy. Bu dushman. Стой, стой! Voy, bu двойной 2x qo'rqinchli bo'lsa kerak. Ey, to'xta, to'xta desa. Amerikada akvaparkda bitta mana shunaqa o'ta tomon bo'lgan odam bor, iflos. Ana ikkita odam o'tiradida, anaqadada pastga tushib ketadigan горка da o'tiradida, bunday bolt bunday tashlab yuboradida, taq qilib tushgan, voy deydi. Yana tushib ketadi. Ikkalasi yurak bilan ketadi pastga borib, iflos. Aka, mana parashyutdan sakradingiz. Nima deydi bu? Granat. Anormi? Shunaqadan sakrab olasizmi, nima deb o'ylaysiz endi? Da. Parashyutdan Уже sal tushunib oldingizmi? Parashyutdan sakradimmi, buni ham sakrayman. Tanka parashyutdan sakradilar, akalar. Siz aka jadilla qon og'adi. Siz boshqa o'zgachasiz. Ha. Nima? To'g'ri. Barikka xayolim ketib qoldi. Qani mani barik edi, tanib. Tanishmi cho'ta? Qayerdadir ko'rgansizlar. Qo'y yeydi-yu. Qo'yaveradi shunda. Voy, jinni bilmayman, bir nima qilyapti. Ben qayerdan tushib qoldi deb o'ylab o'tiribman bu video. Cho'chib ketdim o'zim borib. Bitta nima qilyapti. Ha, bu xotin anaqa olib ketib turibdi archani. Ana tog'a bu nimaga videoga olyapti-kun deb. Что человек упал, валит дальше deydi. Сногсшибательная женщина ваша мама deydi. Что здесь происходит? Esingizda o'sha. Magazinga kiradi deb pol artilgan bo'ladi, yiqilib tushadi. Что здесь происходит deydi. Ko'rmagan ekanman. Qarang, yigit Gretsiyadan bo'lsa, grek deyiladi. Qiz bolachi? Grechka. Tez titrab ketish qara. Voy, tukurdi. Richtig. Richtig. Sie können gerne versuchen mitzuspielen, meine Damen und Herren. Richtig. Davay topamiz. Umuman boshqa nima. Richtig. Genau da. Voy, mana bu man. Hamma bu. Bu haqiqiy aka, bu hamma. Ana u qiz g'alati ekan san. Yo, realda bu qanday? Safimizga qo'shmaymiz. Yo. Kerak emas unaqa odam. Chag'itib ham bo'lmasa ekan. Bunda bir nimani bundoq olib qo'ysa, Qani u? Telefonni tortib oldingmi, ko'tara olmadingmi? Nimaga ko'prik tez qolibdi deydi. Mana skotch qo'yib qo'yibdi. Eng azobli narsa. Aniqsa mana shu uydagilar berishsa ketdi, mana shunday. Ha, bu biroz g'alati eshitilishi mumkin, lekin men sun'iy intellektman. Shunchaki qarang, bu qanchalik real ko'rinadi. Men hatto sizning mahsulotingizni ham reklama qila olaman. Kommentariyada real deb yozing, men sizga to'liq yo'riqnoma yuboraman. Yetib keldik. Barsa deb qo'yishibdi. Real deb yozing desa Barsa deb qo'yishibdi. Kim yozganini qarangiz. Abdullajon. Уже qarang mana, сомнение bo'lib qolyapti odam, onasini ham gapi. Yana 5 yildan keyin bitta videoni ko'rib, bu haqiqiy video desa, jinnimisan, qanaqa haqiqiy video deydi. Haqiqiy video yo'q bo'lganiga 5 yil bo'ldi-yu. Yo'q ketgani. Ana Mana. To'g'ri, haqiqiy anaqaga keldik mana. Yomon urdi. Bu брат ni mana shu olma shu yoniga tushganda, boshiga emas. Qozonni ustida cho'milyapti. Issiqda. Issiqqina ham ustiga ikki uchta anaqa tashlasa, keyin ovqat ham yeyveraveradi. Go'shtini ajralib chiqishini deydi. Mes draps et si tu m'as Ya aka, manga rosa ko'pchilik tashlayaptida mana shuni, sizga o'xshar ekan deb. Ha, bor. O, ko'zi, qoshi o'xshar ekan mana shu qizi. T'abandonnes. Menda mana shu joyida keyin videolarni ko'rdim, nima boshi chegani, ha. Sizda подписанный ya. Kim? Kim? Ha, yo, o'ziga ham ko'rsatdim. Ha, yo'q. Нормальный mi? Ha, davra olganman. O'shanga bugun uyga bormayman deyapsiz. Ha, bugun siz mehmon olib keldingiz, qanday endi? Yo'q, e. Ha. Yaxshiyam men bor. Ладно, только по-братски, не исполняй, там будет серьезные люди. Не исполняй. Que toma lumita. Ana, брат am shu yerga ketdi, qo'l cho'zib, mana qarang. Uchtasi qolib ketdi. Mana shu video bor, butun Turkiyada aylandi. Bu atela qildimi yo? Yo'q. Anaqa deb o'yladi. Elif! Ne? Götünü sike. Shundoq beg'ubor bir filmni shunday bir romantik joyini ham odamlar Man tushunmagan joyim, qiz nimaga u yoqqa, bu yoqqa qaradi? Ular chaqirdimi, nima, hayron bo'ldim. Kafeda. Kino ko'rmaganmisizlar Yo'q. ikkovinglar ham? Man ko'rganman. Man ko'rmagan. Mana shu Bu joyda hali yuzini o'zgartirmagan, boshlar ekan. Короче, mana shunaqa gap aytishini bilib turib, voy, mana shu yerda Hali ko'rmaganlarga kinoni tiqdilaring. Ya, bu bitta anaqa Ya, buni serial bu. Ko'rmagan odam bilmayman, 2000 ta seriyasi bor aka. Ya, uni 2000 tasi emas, bir 200 tasi реальный qiziq. Anavi Qolgan 1900 keyin, ha, keyin Qancha oladi? Просто ani kino olishga olib tashlashganda bu yog'ini. Сынок, ты когда до магазина дойдешь, напиши мне, я тебе денежку скину. Да. Eshitmadingizmi gapini? Ha, magazinga boraver, man borgin deb tashlab beraman deyapti, telefonni olib borib. Borib keyin bola o'tiraveradi telefon qilib. Bo'lmaganmi? Ha, bo'ldi, bu буквально ko'rsatibdi-da, ha. Ha, Gapirib прикол turib, keyin qilib. telefonni ko'tarmaydi umuman. Ha, да, shunaqa. Xotin ham menga telefon qiladi-da, обратный telefon qilsam ko'tarmaydi. O'g'lim ko'taradi. Ha, desa, oying qani? Desa, ichkariga kirib ketuvdilar. San nima qilyapsan? Desa, o'yin o'ynayapman. Ha, bolalar anaqa qilib berdi. Tepada turadigan o'xshadi. Uni tepaga qilib qo'yadi. Tepaga дальше. Bitta farqi yo'q, nima bo'ladi, chiqa tepaga qilib. Men jiyanlarimni ko'rgandim. Yo'q, yana ko'tarish qara. Ha, da. Занят man. Nima qilaverasiz? Eshit. Eshitmay qo'yaver. Ertaga gaplashamiz. Rosa uyqum kelib qoldi. Bo'pti. Endi настрой oluvdim. Eshitishga. Endi eshitishga настрой oluvdim, jigar. Yomon tezlik. Siz ham bir ichingizdagi dardni eshitaylik degan. Qachongacha bizni topganimizga yeb yotmoqchisan? Uyating bormi o'zi seni? O'shanga trend qilishdi. Opa, boringlar, naryoqda gaplashinglar, ovqatlanayotgandim. Tushunmadingiz a nimaga? Eshiting. Ha, bu o'tiribdi-da, xonada choy ichyapti-da. Ana gapga e'tibor. Hop, gapga. Qachongacha bizni topganimizga yeb yotmoqchisan? Uyating bormi o'zi seni? Ha, типа u xonada o'tiribdi, но nimagadir vannani полка lari. Okey. Ha, endi Opa, boringlar, naryoqda Atmosferaga e'tibor gaplashinglar, berib qolibdi. ovqatlanayotgandim. O'sha chalg'itib qo'ygan. Ha, bo'ldi. Bu oynada tashqarida gapirayotgan gapga chiqib turib Типа, ha, bechorani yoqqanday qachongacha Sal anu o'tirsan. Атмосферный to'g'ri keltira olmabdi, tak, lekin zo'r. Ana, do'stlar, yo, yaxshi video va'da qiluvdim aka, to'g'rimi? Qani va'dangiz? Bajarmading-ku. Yaxshi ish qilmayapsiz lekin. Hop, akalar, mana man ko'rmagan прикол lar Ixa Abdulaziz yig'ishgan birga. Zo'r bo'ldi, o'ta manga ham tekkiz o'tib ketishdi. Чего, блядь? Xullas, So'kdilar hozir, если что. Mana deganlarni mani Bilish uchun pulli kanalimizga 300 o'tsanglar. mingta bo'lsa. Xullas, shunaqa. Yoqdi degan umiddamiz. Joninglar sog' bo'lsin, akalar, yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, kommentda o'z fikringlarni yozib qo'yinglar va obuna bo'lib qo'yish albatta esdan chiqmasin. Hammaga rahmat. Sizlar bilan biz jamoasi to'liq bo'ldi. To'liq bo'ldi. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.